1, 2, 3. Akalar, bizada aloqaga chiqyapman. Российский картошка gala bo'ladi. 5,5 ming so'mdan qopiga emas, kiloga qilib beryapmiz. Kiloga, akalar. Xo'p, eng qizig'i ananasi, akalar, bir donasi 10 ming so'mdan. Bir donasi 10 ming so'mdan. Xo'p, tuxumni reshotkasini 35 ming so'mdan qilib beryapmiz, 35 ming so'mdan. Xo'p, eng zo'rini aytaymi, jigar, keling. Eng zo'ri Mamitga saltanat olma keldi. Saltanat olmani juda ham zo'ri keldi. Kars karsi bo'ladi, aka. Mana qarang, sifati. Nechi pul deb o'ylaysiz? 20 ming bormi? Nima deb o'ylaysiz? Aka, bo'lsin. 15 ming so'mdan qilib beramiz. 1 kilosini 15 ming so'mdan. Assortimentlarni xudo xohlasa chiroyli qilib qo'yganmiz. Bizani manzilimiz Izzani shundoq ko'chasi bo'ladi, akalar. Xo'p, korzinkani ko'ryapsizlar. Shundoq korzinkani to'ppa to'g'risida o'ng qo'lingizda joylashgan svetoforni tagida bo'ladi. Bemalol kelib, xudo xohlasa xaridni amalga oshirsanglar bo'ladi. Murojaat uchun nomerlar bor, jigar. Bugungi sana 22 fevral. Ulgurib qo'ying. Xudo xohlasa narxli, sifat, ideal narxda layk bosib obuna bo'lib qo'ying. Assalomu.